Alloh rizq berganda ham ajoyib tarzda beradi. Hayvonot olamini o'rgangan ulamolar aytadiki, bir qush bor ekan. U qush qornini to'yg'izadigan narsa dunyoni hech qayerida yo'q ekan. Dengizni, ko'llarni qirg'og'iga borib yurishar ekan. Dengizdagi, quruqlikdagi hayvonlardan yeb yutib bo'lgan timsohlar tishini orasiga go'sht kirib qolib, haligi tishni orasini qichitib, o'zlari azob tortib, qirg'oqqa chiqib, ko'zini yumib, og'zini ochib yotar ekan. Yopsa og'riydi og'zi. Og'riqqa chidamay og'zini ochib yotar ekan, haligi qush kelib, timsohni og'ziga kirib, tishini orasidagi go'shtlarni olib yeb, qorni to'yib uchib ketar ekan. Alloh taoloning chevarligini qarang. Vahshiy ko'rgan narsasini yutadi. Shunaqa yutib, qorniga kirgandan qolganini tishini og'ritar ekan. Alloh shunaqa qilib qo'yibdi. Oftobga chiqib og'zini ochar ekan, yopdi, og'zi og'riydi. Ochsa orom olib turar ekan. Shu vaqtida qush kelib